Assalomu alaykum Almas, yaxshimi siz? Assalomu alaykum. Mana sizga bir ikkita bemorlar murojaati bilan keldik. O'shanga bir oydinlik kiritamiz. Bugun soch ekish haqida bir ozgina gapirib bersangiz. Bo'ldi. Soch ekish amaliyoti bu ko'proq androgen alopetsiyasida bajariladi yoki traksion alopetsiyada. Traksion alopetsiya bu ayollarni qattiq tugun boylash hisobiga shu peshona qismi kattalashib ortga ketib qolishdi yoki chandiqli kuyish, qanaqadir travmalardan keyingi holatlarda soch ekish o'sha travma bo'lgan joyda soch o'smay qoladi. Shuni hisobiga o'sha joylarga soch ekib kosmetik defekt yopiladi. Na faqat soch ekish, faqat bu qosh qismida ham bo'lishi mumkin. Qanaqadir chandiqlar, boshqa narsalar o'tda ham eksa bo'ladi va soqolda ham shu defektni yopsa bo'ladi. То есть soqolni ham ekamiz, qoshni ham ekamiz. Uni qayerdan olib ekasizlar uni? Umuman soch ekish amaliyoti bu boshning orqa qismi, ensa qismidan olinadi. Bu androgen независимый zona deyiladi. Chunki soch to'kilgan insonlarga ahamiyat bersangiz, albatta shu именно yon va orqa ensa qismlarida soch to'kilmaydi. Chunki u yerda to'kiladigan sochlar mavjud emas. O'shaning uchun o'sha joylardan soch olib ekiladi. Agar u donor zonasi yetarli bo'lmasa, albatta bu soqol qismidan olsa bo'ladi yoki badandan qaysidir miqdorni olsa bo'ladi, lekin asosiy soch ekish qismi bu orqa ensa qismi hisoblanadi. Ana birovni sochlari ham to'g'ri keladimi? Birovni sochlarini olib ekiladimi yo faqat o'ziniki bo'lishi kerak? Albatta faqat o'ziniki bo'lishi kerak, chunki ota o'g'ildan shunaqa savollar ko'p bo'ladi, aka ukalardan soch ekish mumkin emas. Faqat o'zini sochi, o'zini soqolidan eksa bo'ladi. Sabab? Chunki o'sha soch ildizlarida immunni sistema bor, o'sha immun ответ bo'ladi, joylashmaydi umuman u sochlar, o'smaydi ham. Bu protsessni ko'p sinab ko'rishgan, faqat buni oxiriga yetishmagan, mumkin emas ekish. Hozirgi qoida bo'yicha bu ekish mumkin emas. Qaysi paytlarda sochni ekish mumkin emas? Misol uchun qanaqa holatlarda soch ekib bo'lmaydi? Soch o'zini sochini qanaqa holatlarda? Birinchisi bu o'sha aytganimdek chandiqli alopetsiya degan narsa bor. Chandiqli alopetsiyani ikki xil turi bo'ladi o'zi. Birlamchi va ikkilamchi. Birlamchida bu o'zidan qanaqadir ichki kasalliklar hisobiga chandiqlar paydo bo'ladi. Uni negizida muammo bu soch ildizida emas yo sochda emas, bu terida bo'layotgan muammo bo'ladi. O'tga soch ekkaningiz bilan u sochlar o'smaydi. Birlamchi chandiqli alopetsiyada albatta davolash kerak. Uni eksangiz u undan effekt bo'lmaydi. Androgen alopetsiya boshqa kasalliklarda albatta u kasallik ham hisoblanmaydi. Bu nasldan o'tadigan oddiyroq aytganda tepakallikda albatta soch eksa bo'ladi. Lekin chandiqli, birlamchi chandiqlida ekish mumkin emas. Ikkilamchi chandiqda eksa bo'ladi. Bu kuyish, qanaqadir kesib olgandan keyin travmalardan keyingi chandiq bo'lsa, eksa bo'ladi. Albatta uni tekshirib, 12 yoshdan kichkina bolalarga ekib bo'lmaydi. Chunki bizga ko'p kelib qoladi shunaqa kuyib qolgan bolalar. Maktabga chiqishdan oldin albatta qanaqadir psixologik ta'siri bo'ladi. Ular maktab chiqishdan oldin ektirib yuboramiz, yo nima qilsak bo'ladi. Boshqa bolalar kulmasin ustidan, qanaqadir psixologik travma olmasin. O'sha holatlarda biz ekolmaymiz, chunki bola yosh hisoblanadi. Standartlar hisobida kamida 12 yosh bo'lishi shart. Hozir kutiladi, to'g'rimi? Albatta kutilib, keyin ekib borsa bo'ladi. Juda ham yaxshi natijaga erishadi. O'zi o'shanaqada o'zi o'smaydimi? Yo'q, misol uchun ikkilamchida travmadan keyin ko'pincha shu ildizlari kuyib ketadi. Qanaqadir kuyish, issiq suvga kuygan, cho'qqa kuygan, yo'q har xil narsa kuygan, travma kesilganlarda u holat u chandiqlanib ketadi, tagida ildizi bo'lmaydi. Demak, haligi mana anaqa qilinadi, endi men terminologiyani bilmayman. Misol uchun haligi choch bor joylarni bir narsalar surib, tegi bilan bundoq sug'urib oladi-yu, nimadirda o'shan losklar bilan bundoq sug'urib oladi-yu, misol uchun qo'ltiq, boshqa anaqalar. Epilyatsiya deyiladi. Ya'ni epilyatsiya. Demak, o'sha ildiz bilan sug'urib olar ekan-da. Sug'urib ololmaydi. Yo'q. Ko'pincha u epilyatsiya masalasida travmada u kuyadi yoki kesilib ketadi. Tegi termik kuyib ketgan hisobiga soch o'smay qoladi. To'xtang, o'sha travma bilan epilyatsiyasini o'sha tushuntirib bersangiz, mana epilyatsiya bu boshqa muolaja hisoblanadi. Bilaman, o'sha mana misol uchun travma olganda, misol o'sha joy jarohat olganda, urilganda, ildizi bilan
anaq ketadi. Epilepsiyada o'sha voz surganda o'sha ildizi bilan sug'urib Yo'q, olmaydimi? vosk bilan u sug'urganda u kosmetik qanaqadir salonlar qiladi. U yerda yulinganda ildizi tagiga yaqin borishi mumkin, qanaqadir miqdorni travma hisobiga, lekin ildizi bilan sug'urib olmaydi. Yuz Qanchadir foiz vaqtdan keyin sug'urolmaydi. yana shu tuklari, sochlari o'sishni boshlaydi. Yangi texnologiyalarimiz bor, o'sha lazerli epilyatsiya degan narsa bor. Lazerli epilyatsiyada albatta 7-8 10 ta muolajadan keyin, albatta har bittasidan keyin tuklar kamayishi boshlaydi. U lazer именно shu ildiz negiziga ta'sir qilishi boshlaydi. O'shanda kamayishi mumkin. Bu sochdan naborot o'sha olish masalasida endi ko'pincha bunga ayollar uchrashadi. Erkaklar shu soqol korreksiyasi tagidagi soqollari shu leshinga o'sib ketgan, yoqmayotganlar o'shani korreksiya qilib yoki kantovkalarni to'g'irlash masalasida qilsa bo'ladi. Lekin u voskda tortganda bu juda yam 90% 99% holatda voskda tortib olib ildizi bilan yulib olish qiyin masala. Nimaga mana oldingi o'sha tepakanlar, boshqa anaqalar, bunaqa muolajalar bo'lmaganmi? Bu misol uchun soch ektirish oldin qilishmaganda, bu Soch demak. ektirish nisbatan yangi mutaxassislik hisoblanadi. Shu trixologiya bu asosan bir 2000 yildan keyin juda kuchli rivojlangan. Endi tarixiga borsak, bu albatta birinchi yaponlar o'ylab topishgan, chunki yaponlarda shu traksion alopetsiya ko'p bo'lgan. Ular katta katta soch ildizlari bilan qo'shib kesib olib boshqa joyga tikkan masalasi sochlar o'sib ketgan hisobiga soch eksa bo'ladigan degan teoriyaga kelishgan. Demak, bu yaponlardan chiqqan. Birinchi bu yaponlarda chiqqan. Keyin amerikaliklar bilan yaponiyalar почти bir xil vaqtda ular takomillashtirib qo'ygan Fourier metod degan follicular extraction deydi, o'sha bittalik soch ildizlari o'sha grafta betiladi hozir. O'shalarni bittalab ko'chirish masalasida chandiqsiz metodda ishlab chiqishgan. Oxirgi 20 yilda juda ham rivojlanib ketdi bu. Xavfsiz, chandiqsiz. Lekin boshida bu loskutni metodida ham bo'lgan soch ekishi, o'zi asosiy ikki xil metodi bo'ladi ekishi. Bu loskutni metod, to есть orqa ensa qismidan terisi bilan qo'shib soch ildizlari polni kesib olinadi, u tikib qo'yiladi. U masalada keyin soch ildizlari ajratilib chiqilib, bittalab ekib chiqiladi. Ikkinchi bu eng oxirgi shu takomillashgan metodi, bu Fourier metodi. Fourier metod, menimcha, butun dunyoning 99% holatda shu Fourier metod bo'yicha soch ekishadi. Bu bittalab soch ildizi bilan graftlarni ajratib chiqib, bittalab ekib chiqish. U yerda hech qanaqa chandiq yoki tikishlar bo'lmaydi. Grafizm nima bu? Graft degani bu bitta soch ildizlari yig'indisi. Asosiy bu bittalik, ikkitalik, uchtalik. O'shanda graft deb aytganda shu ko'p soch ekkanda shu graft deb hisoblanadi. Ammo hisoblaydi. Graft degani bu bitta soch tushuniladi ko'p bemorda. Bitta bo'lmaydi. Bittalik ham bo'ladi, uchtalik ham, hammasi bitta graft hisoblanadi. I ko'p odamlar o'ylaydiki, shu graft uchtali deganda bitta ildizdan uchta soch chiqadi. Yo'q, uchta ildiz bo'ladi, faqat ular juda ham bir-biriga yaqin joylashgan bo'ladi. Bu metod olayotganda o'sha sochlarni ajratib o'tirmasdan uchtalini uchtalik ekvoriladi. Lekin uni ekish metodikasida ham boshida noto'g'ri fikrlar bo'lgan. O'sha uchtali graftlarni oldi qismiga ekib qo'yishgan. Haqiqatdan uzun sochi, lekin simptom kukli degan narsa bor. O'sha kuklani sochiga o'xshab bir g'alati SSNB bo'lmagan. Uni keyin takomillashdi. Oldi qismiga albatta bittali graft ekish kerak. Ikkitali, uchtali graftlarni orqaroq ekish kerak. Shunda qalinlashish effekti va shu simptom kukli oldidagi shu g'alati kuklani sochiga o'xshab qolgan vitlar bo'lmasligi. Yaqin yaqin oradan уже har doim takomillashib boryapti. Bu oldingi liniyani siz qanaqa baland pastligi. Albatta soch ekishda uni ekish graduslari bor. Uni ekish gradusi albatta 90 gradusga yaqin bo'lsa, albatta u soch har doim tikka o'sadi, uni hech qachon tarab yog'ilab to'g'riga keltira olmaysiz, barib yana tikka bo'lib qoladi. Shunaqa joylarga juda ham qattiq ahamiyat berish kerak deb o'ylayman. Hozirgi vrachlarda, yangi vrachlarda ko'p xatolar. Endi hamma ham bir-birini o'rganib takomillashib boryapti hamma. Haligi soch o'sha operatsiyasi og'riqli Nisbatan shu savol juda ham ko'p bemorimda bo'lgan. Ko'p vrachlar og'riqsiz deb aytadi. Albatta ozgina og'rig'i bo'ladi.
shuni to'g'risini aytaman, shu operatsiya deyiladi o'zi muolaja, mahalliy og'riqsizlantirishdan kechib o'tadi. U общий narkoz bu narsalar bo'lmaydi. Mahalliy narkoz albatta meditsina anestetik bilan boshlanganda, u meditsina narkoz beradigan og'riqsizlantiradigan vositalar o'zi og'riqli. O'sha boshidagi o'sha 5-6 ta ukoli, o'sha birinchi inyeksiyalar albatta og'riqlari bo'ladi. Unaqa kuchli emas, ну bo'lsa bir 15 sekund, 20 sekundga albatta shu bo'ladi, lekin keyin уже sezilmaydi. Ну ko'p bemor shu og'riqsiz bo'ladi yoki qanaqadir shunaqa deb aytishganda deb kelishadi, lekin og'riqli ekan, bosh shunaqa ekan. Ну общий masalada bu og'riqsiz deb hisoblasa bo'ladi. Chunki bemor o'sha boshidagi inyeksiyadan boshqa hech narsa sezmaydi. Yana bitta savol, mana hozir juda ko'payib ketdi buni turlari ham, yo'llari ham, misol uchun bir xilni yopishtirib olyapti. Bir xilla haligi vaqtinchalik bir kunga haligi o'zini bir anaqasi bor. Nima deydi? Parashogi bor. Parashogi bo'ladi. O'sha har kuni ko'pincha bu san'atkorlarda uchrayapti. Har kuni to'yga chiqqanda deydi, o'sha parashog surib chiqaman. Deydi, ko'p bizni san'atkorlarimizni ko'pi o'zi chochi yo'q. O'shanga bularga nima deysiz? Yopishtirib olib, anaqa qiladigan yo'llarni. Endi klay albatta o'sha parik masalasida bu juda fikrim yomon emas, lekin bu juda ham noqulaylik ko'p chaqiradi. Albatta har kuni o'sha kaboki degan o'sha parashoklari bor, sepib, uni u sep oq ko'ylak tushishi bor, boshqa narsa bor. Albatta agar soch o'zi yetadigan bo'lsa, menimcha bir ektirib yuborib shu masalani hal qilib qo'ya qolgan ma'qulroq deb o'ylayman. Albatta donor sohasi yetadigan bo'lsa, soch yetarli bo'lib bir chiroyli fikr chiqadigan, bir chiroyli natija bo'ladigan bo'lsa, albatta ektirib olgan ma'qul deb o'ylayman. Lekin parik masalasida ham ko'p bemorlarim keldi, chunki bu oxirgi paytda juda ham dolzarb bo'lib qoldi, birdaniga sochli bo'lib qolish. Parik ham prinsipi o'sha narxlarini ko'rdik, boshqa narsa arzon narsa emas, salkam bir operatsiyani pulidagi xarajat. Sochishi har oyda klaylab turish kerak, uni antiklayni yechib turib, etigidek sochdan qirib, yana boshqatdan klaylash kerak deb o'ylayman. Endi kimga qanaqa? Kimga nima ma'qulroq? Bir xil holatlarda men ham aytardimki, shu balkim parikda yurgan ma'qulroqdir, chunki 7-chi darajada og'ir darajalari bor, o'zini donor sohasi juda ham kam soch qolib ketgan, uni eksizdan bir chiroyli natija bo'lmaydi-da. Shuning uchun bir xil holatlarda albatta balkim parik yaxshiroqdir deb o'ylab qolamiz. Ну, agar soch yetarli bo'lsa, u kabokimi, boshqa narsami, albatta o'zini essesini, o'sha tabiiy sochiga hech narsa yetmaydi. Albatta o'zini tarab, o'zini sochida yuravergan ma'qul. Faqat uni o'sha uzoqroq vaqt sabr talab etadi, shu 5-6 oy, 8 oy davomida soch o'sib chiqadi-yu. Bu narsa soch, lekin butun umriga. O'sha soch operatsiya bo'lgandan keyin, o'tkazilgandan keyin bemor nimalarga rioya qilish kerak? Boshlang'ich endi o'zi 10 kuncha, 10-12 kun bu yarachalar bo'ladi, ko'richkalar. O'sha qatqaloqlarni albatta ehtiyot qilib yurish kerak bo'ladi 10 kuncha. 10 kundan keyin bizning holatda biz o'zimizda ko'pincha o'zimiz o'sha qatqaloqni tushirib yuvib beramiz. Qatqaloq tushirilgandan keyin bu bir oycha saqlanadi. U o'zi yuvish kerak emas u qatqaloqni. Yo'q, o'zi yuvsa ham bo'ladi, agar uzoq joyda bo'lsa, albatta yuvib berishni tushuntirib beramiz. O'sha o'rtacha 10-12 kundan keyin qatqaloq tushirish kerak bo'ladi. Agar shu Toshkent atrofida o'zimiz kela oladigan vaziyat bo'ladigan bo'lsa, biz o'zimiz qilib beramiz bu ishni. 10 kundan keyin qatqaloq tushirilgandan keyin menimcha hech narsaga rioya qilish shart emas. Albatta spirtli ichimlik, qanaqadir travmalar bo'lish shart emas. Albatta sport bilan shug'ullanib yuraversa bo'ladi keyinchalik bemalol. Eng opasniy periodi bu birlamchi o'sha 10 kun, 3 kun, 5 kun hisoblanadi. Undan keyin bir oydan keyin to'kilib ketadi kalta sochlari. Hamma kayfiyat tushib ketadi, shu qachon o'sar ekan endi deydi. Endi birlamchi natijalari albatta 4-5 oyda boshlanadi. Shuni bemorlar to'g'ri tushunish kerak. 8-chi oylarda 10-chi oyga yaqin bu chiroyli natijaga erishish boshlanadi. Aslida o'zi olganda o'sha soch normal holatda o'zi 1-1.5 yil deb yozilgan ham, etilgan ham, shu to'liq sochni asosiy 70-80-90% bu 8-chi 10-chi oyga to'g'ri keladi. Chiroyli prichoska bo'lish uchun qolgan sochlariga yetib, taralib bir qanaqadir prichoskaga kelish uchun. Ungacha albatta keyin sabr talab etiladi, faqat shu 10 oygacha. Lekin bu narsa o'sha narsaga arziydi.
butun umrga shu o'zini sochib bo'lgani uchun arziydi deb o'ylayman. Keyin yana bitta oxirgi savolim sizga. Bemorlar, o'sha choch ektiruvchilar eng ko'p qiziqtiradigan savol, nech pul bo'ladi, bu puli qancha choch ektirish? Soch ektirishi puli hammada har xil. 3000 so'm, 4000 so'm, 8000 so'm. Endi hamma vrach xodimlar o'zini kelib chiqqan holatida davlat muassasasimi yoki qanaqadir частный klinikalarmi o'zlari belgilab chiqadi. Ну, shuni bilamanki, shu graf deb hisoblanadi hamma. Shu graf soniga qarab 3000 tegsa, shuni 3000 so'm degan bo'lsa, grafni shunga ko'paytirib hisobini aytaveradi. Taxminan o'rtacha hollarda bir nechta O'zbekistonda menimcha bir 9 milliondan 25 milliongacha bo'lishi mumkin. Arziydi. Hammada har xil. Lekin arziydi, chunki bitta kurs lecheniyasini o'ziga ham 5-10 million puli ketib qolishi mumkin. Sen bo'li san'atkorlarga. Albatta san'atkorlarda hozir endi san'atkorlarda ham bizdan ko'p bo'ladi. Albatta ular hech mumkin emas, chunki shaxsiy konfidensialniz degan narsa bor. Lekin natijalarimiz yomon emas, hammasi chiroyli, hammasi yaxshi. Rahmat sizga. Kelgusi sahifalarda yana kutib qolamiz. Albatta. Rahmat. Salomat bo'linglar. Rahmat.